"Rayhon o'lib ketsin, iltimos, serialdan tezroq chiqib keting, iflos" degan izohlar har kuni mani Instagramimga keladi. Hammaga assalomu alaykum. Mani ismim Malika Gaziyeva va bugun "Rangsiz gullar" serial haqida gaplashamiz. Xo'sh, "Rangsiz gullarda" man Rayhon rolini o'ynayman. Bilaman, rolim salbiy, negativ, lekin bu shunchaki kino. Oldin "Ikkinchi ota", "Men uchun yasha" seriallarda o'ynaganman. Bu seriallarda rolim juda ham yaxshi bo'lgan, shunaqa mehrli, pokiza, juda ham pozitiv rol bo'lgan. Lekin bu pozitiv rolli menga shunchalik mashhurlik, statistikani bermagan. Har kuni direktimga yoki reelslarimni tagiga shunaqa g'alati, jahldor izohlar, kommentariyalar keladi. "Iflos, o'lib ket, turkvachcha, Turkiyaga qaytgan, ko'rsam urib ketaman, sindiraman" va hokazo. Bilasizmi, man hayotda umuman boshqa odamman. O'zimni oilam bor, bolalarim bor, yerim bor, baxtliman, Xudoga shukur. Jama Babajanov bilan yoki Ra'no o'ynagan Farida bilan munosabatlarimiz juda ham zo'r. Man ularni hurmat qilaman va biz ssenariy yozmaymiz. Odamlar, bu shunchaki kino. Shu rolim sizlarga shunaqa ta'sir qilayotgan bo'lsa, ya'ni man o'z ishimni maromiga yetkazib berib o'ynaganman, to'g'rimi? Va shu videomni olishidan sababi, iltimos, bir-birimizga mehrli bo'laylik, dilimizni og'ritmaylik, odobli bo'ling, aqlli bo'ling, sal kallangizni, miyangizni ishlating. Bu kino hayotdan olingan, lekin bu mani hayotim emas. Yaxshi yangiliklardan biri, man yaqin orada yangi serialda bosh rolni o'ynayman, Xudo xohlasa, va bu rolim juda ham fayzli, pokiza, mehrli, pozitiv rol bo'ladi. Man esa dugonamni, mashhur bloger va juda ham chiroyli qizni tug'ilgan kuniga ketyapman. Hammaga xayr. Ciao.